Alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun akamlar xonadonida shunday bir baxtli, quvonchli kunda o'tirgan ekanmiz. Shu baxtli kunni sababchilari bo'lmish ukam Hamidjon, ham kelinimiz, ham qizimiz Umida xolalarga baxt tilayman. Iloyim bular kelajakda hamma xosiyatadon juftlardan biri bo'lsin. Yana shu yerdan oldin eshik olib kelib, shunday yaxshi baxtli kunda jamlashni Alloh taolo yana hammamizga muyassar etsin. Rahmat. Hisobla derrov yonima keling. Ana bir ajoyib bir katta korxonaning boshlig'i. Marhamat, Hisoblakam gelincha yine bir de Nergiz ag'am bir Nergiz emading. Og'asi bilan besini tabriklayacak. Yaqinroq kel. Marhamat. Oppoq ko'ylak kiyibsiz, kimlaringiz muborak, sevishib to'y qilibsiz, to'ylaringiz muborak, tarelkada shokolad yeb o'tiring yengajon, oq ko'tangiz ichida kulib o'tiring yengajon, hodiring diring diring, yengajon uyga kiring, qaynotangiz kelganda egilib salom bering, o'rik tagida ilon, ilonni zahri yomon, yaxshi bo'ling og'ajon, yengamni jahli yomon, gul ochilsin ochilsin, lola gullar sochilsin, kelin bilan kuyovga shamqor rizqi ochilsin, Hamid og'am bilan Umida yengam baxtli bo'lishsin. Rahmat. Ana qara, diring diring badiring ko'rdingizmi? Ne ajoyib she'r. Bu she'rda ma'no bor o'rtoqlar. Ma'noli she'r bu. Bu chuqur she'r bu. Yana shunda shahlam bor ekan. Qani shahla? Tabriklaysanmi? Ha, mayli, shahlo uyalib turibdi. Ikkisidan keyin xat yozib beraman. Biri o'qiyveradi, og'am bu ham biyim deb turibdi. Endi aziz mehmonlar, mana biz qancha istak, qancha tilak aytsak oz. Hali bu yerda amma xolalar haqida yaxshi so'z aytdik. Mana yana bir aziz shunday bir Rashid og'a bilan Bibijon yenga bor ekanlar. Qani ular ham kelsin mani yonima. Keling yonima, yine shu og'a shu yelib yugurib xizmat qilib turdi. Necha kun bo'ldi. Hali o'tirgani yo'q. Dik turib uxladim oqshomadan boya deydi. Samorni yanında deydi. Bular ishon cho'k deydi. Qaynon suv nasıl shimanda o'tiradini bardi qul deydi. Marhamat, Rashid og'a, so'z sizga. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun shu akamizni xonadonida katta to'y, katta tantana. Shu to'yni sababchilari Hamidjon bilan Umidaxonlarni uzoq kechasi bilan men tabriklayman. Hamisha baxtli bo'lishsin. Mana bugun yalla to'yda o'tirib bo'lsak, endi shu yerdan birovlar yalla to'yda bundan ham ziyod bo'lib, shu onamga ham gruppasi undan shunday xizmat etaversin. Ne deymiz? Rahmat kelganlaring hammaga. Sizlar ham to'ylaringizda shu Hamidjon bilan Umida xizmat etib yuraversin. Rahmat. Qani Bijan qani, keling siz ham yenga. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun biz ukamiz Hamid bilan kelinimiz Umidalarning nikoh kechasida yig'ilishib o'tirgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib bu ikki yoshga boqiy umr, porloq kelajak tilayman. Hamisha baxtli bo'lsin. Yevropamni ham, Rimboydamni ham shu kelin bilan tabriklayman. Rahmat. Endi o'rtoqlar, mana oqshom ham so'rladi sinfdoshlar. Yine bog'bon ekanmi o'tirishini qarang. Shu davraga tartib kiritib, bera keling bera. Man Karim ham kelsin. Qo'shnilardan Sherxon og'a neda, Sherxon og'am yonima kelsin. Sherxon og'a keling sizlar. Marhamat. Endi shunday eng ajoyib do'stlar, aziz og'aynilar bugun ham mana xizmatda. Marhamat, so'z sizga. Rahmat. Ana o'rtoqlar, bugun kechadan buyon shu sinfdoshimizni uyida katta to'y tantana. Ana bugun kechagidan ham yaxshi tantanamiz qizib borayotir. Bunga sababchi ana bugun shu semyaga yana bir farzand, yana bir mundayni aytganimizda kelin qo'shildi. Ana shu kelinimizni oyoq yuzi yarashib, endi shu yilda shularni farzand to'ylarida sinfdoshimizni Rimboyni, Gavharni tabriklab kelaverik. Ana shu to'y bilan Hammangizni shu elatimiz, ag'ayin do'g'onlarni, dengushlarni hammangizga shunday yaxshi kunlar nasib etsin. Topganingiz shunday to'ylara buyurib, gelin ağalarınızla quvonishib tabriklab o'tiravering. Rahmat. Ana rahmat. Shu Ko'rvonay, Safargul, Shirinay, Darmonxon podsho. Keling sizlar bu yana. Bo'lmasam Kevarjon biy xafa bo'ladi sizlar so'zlamasangiz. Iltimos qilib turibdi, qani. Keling bu yerga Darmonjon, Qur'onay, Safargul va boshqa biy kava biy og'a ukalar. Chaqing kelinglar yanıma. Ana ko'rdingizmi axir? Indamasa indamaydi bola. Marhamat. Hammangiz keling, inshoda bir saf bo'lib, barcha dugonalar bir mazali so'z aytsin. Endi faqat so'z aytish bilan kifoyalanmaysizlar. Yine şu sunnay navosi o'rnatlab zakat tushdi. Sunnayga o'ynaymiz dedilar. Yine birlarini edi. Keling chaqqan. Shirin Pasha. Marhamat. Gövhər bilan Rivayla neçə illik arzu ümidləri gelin alış toyunda yıkılıp oturan ekanmiz. Gövhərə, Rivaya, qayna qaynatalarına şu gelinlik xizmeti buyursun. Yaxşı günlərdə həmmə vaxt shunday oğlunu öyrəndirgan, qizlarni chiqargan to'ylarında o'tirgan. Shu to'yga hamma odamni shunday yaxshi kunlarga yetkazgan. Qani, bir yandan, bir yandan. Sinfdoshimiz Reyimboy bilan Gavharni keli to'yda o'tirgan ekanmiz, endi shu yerda alla to'ylarida o'tirganmiz. Hamma iloqimizga yoki yarashib, baxtli kelin bo'lsin. Hammani shu uylarida shunday to'y tomosha bo'lib, hamma quvonishib borib yursin. Yine bugungi chiqonimning xonadonida katta to'y tantana. Bu to'yni sababchilari Hamidjon bilan Umidaga uzoq umr baxt saodat tilayman. Tushgan xonadonlar o'zi bilan birga baxt keltirgan bo'lsin. Kelimiz elimizga tushgan xonadonlar oyoq yuzi yarashsin. Dasturxoni hamma vaqt to'la bo'lsin. Hamma vaqt shunday yaxshi kunlar yozilsin dasturxonni. Kelasi shu yillar beshik to'ylaridan memnun. Mana bugun do'stimiz Gavharning uyida katta to'y. Buni sababchilari o'g'li Hamidjon va shu kundan e'tiboran kelini Umida xolalarni nikoh kechasidir. Men bu ikki yoshga uzoq umr, sihat, salomatlik, baxt, saodat tilayman. Bu ikki yosh hamisha baxtli bo'lsin. Bunday bo'ladi. Yine talablaringizni men eshitib turibman, bilib turibman. Endi yine shu sinfdoshlarni vakillari bo'lgan So'rjon aka barcha jo'ralarni olib chiqsin. Qani So'rjon aka? Neresiz? İbrahim aka. Hep keling bera So'rjon akani. Quloqimdan tortlab keling. Bo'lmasa o'zingiz so'zlab bering. So'ra keling bu yana. Yangivoy aka, Jumanazar, hammangiz kelinglar. Rahmat. Mana do'stimiz Reymonga, sinfdoshimiz Go'rjonlarni bir katta bir quvonchli kuni, quvongan kuni, shu avvalambor kelin muborak bo'lsin, to'y muborak bo'lsin. Shu Hamidjon va kelinimiz Umidaxonlarning umri uzoq bo'lsin. Qo'sha qarsinlar, baxtli yetmasin. Ammo shu sinfdoshlarimiz hamma qo'yga kelib, shu to'yda xizmat to'yda o'ynaylik. Ana shu Reyimboy do'stimizni o'g'lini uylantirgan. Mana ikki yoshga baxt tilaymiz. Ömrü uzak olsun. Endi shu yillardan beri o'g'ilmi, qizmi, besh to'y aylanib o'tirgan ko'raylik. Yine bir anda Sovur akam geldi. Bo'lin birga başla. Yangivoy aka. Sovur aka qani? Yangivoy deydi. Davlat qatnashchilari Jo'ramiz Reyimboyni sinfdoshimiz Jo'rani mana shu kelin bilan qizini tabriklaymiz. Baxtli, saodatli bo'lsin bular. Umr uzoq bo'lsin. Qo'sha qarisinlar. Shu xizmati oilani elab yuraversin. Hamma shunday yaxshigina yetasin. Endi Xudo xohlasa shu bir bundan sal ko'proq tabriklab kelib o'tirish bizani hammamizga nasib etsin. Rahmat. Ana endi yalang'oy aka shunda turing. Endi shu barcha so'zlagan u so'zlamagan sinfdoshlar uchun bir ajoyib surnay navosi ham havosi. Marhamat. Olimboy og'a, keling bu yana. So'z size endi surnayar. Madiyar og'a, keling siz ham. Baram kaçında ha? Yaxshi barayım. Ya surnay oynayacakmız sana. Bize oynab bir yana chiqdik lekin. Ana. to'rda. Axir Xorazmdan keyin mehmonlar nima uchun so'zlamaydi? Marhamat. Rahmat so'z berganingiz uchun. Bu to'yni sababkashi qo'yagan ekan, to'ylar muborak bo'lsin avvalambor. Bu to'yni sababkashi Bemamat akamizga, Ro'zigul opamizga, Merganjona Sultonboy akamizga, Gavarjona Remboya to'ylar muborak bo'lsin. Xudoyo Xudovando shu gelinni ömrü uzoq bo'lsin, qo'shqa yari bilan qo'sha qarisi ibilli chibilli bo'lib, shu uyda xizmatlari buyurib Gavarjonni nomini uyina qo'yagaymiz. Endi kishilar beshik to'yga kelganmiz. Gap berganingiz uchun rahmat. Katta rahmat, katta rahmat. Mana azizlar, shu iltimos shu talablarni bajaramiz. Hammani o'ynayman deganlarni o'yataveramiz. Hali vaqt erta. Yazli kuni ajoyib bo'ladi. O'tiraveramiz. Mana bu yerda yana Umidaxon qizimizni chiqqanlari bor. Rayhonay, bormi Rayhonay? Qani Rayhon? Marhamat, so'z sizga qizim. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun biz do'stimiz shu kundan e'tiboran yo'ldosh bo'layotgan Hamidjonlarning nikoh kechasida o'tirgan ekanmiz. Sihat, salomatlik tilayman. Kelgusi ishlarda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Bo'ldi qadding niholi, yosiman atridir zulfing shamoli, boshingdan soyoq baxtiyorating, ko'zni qamashtirgay oydek jamoli, hayotingning oppoq subhi muborak, yoshlikning baxtiyor husni muborak. Gulandam qani chiqqanlardan Gulandam. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Baxtli kechamizning baxtiyor qatnashchilari. Mana bugun do'stimiz Umida xonim hamda shu bugundan e'tiboran uning bir yo'ldoshi bo'layotgan Habibjonlarning inson umrida faqat bir marta bo'ladigan nikoh kechasi, ya'ni visol oqshomida yig'ilishib bitirgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib bu ikki yoshga olam baxtini, zafar taxtini, hindilari sevgisi-yu lo'lilari inoqligini tilayman. Boshing uzra yulduz to'kildi. Aytmoq istab yaxshi bir tilak, oyning senga havasi keldi. Oppoq libos kiygan kelinchak borliqni eshit nurlari tutdi. Hayajonda jo'sh urar yurak, bugun qizlik damlaring o'tdi. Oppoq libos kiygan kelinchak qo'lga gulgun baxt jomini oldi. Senda suyuk porloq kelajak, muhabbatning ramzi bo'lib qoldi. Oppoq libos kiygan kelinchak, hamisha baxtli bo'ling. Katta rahmat. Mana kuyovlari yo'qolib ketgan jo'ralari kelding sho'ra. Men qarovladim mashinalarda dedim. Beriga Po'latvoy. Otlab qorina ketib boradi. Qani Po'lat? Yanaga keyin salomlashasan. Uzakdan turib privet deyver hozir. Uzakdan salomlashadilar. Har bir odam bilan bir salomlashsang bir kuning ketadi. Marhamat. Rahmat aka. Salomat. Mana shu bugun biz Jo'ramiz Hamid hamda uning yo'ldoshi Umidalarning ikkisida o'tirgan ekanmiz. Mana shu ikki zotga, mana shu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat, salomatlik tilayman. Hamisha baxtli bo'lsin. Uzoq umr ko'rsin. Agar bugun yalla to'yda o'tirgan bo'lsa, endi shu kunlar yalla to'yda o'tirgan. Hamid! Go'rka! Yaxshi. Go'rka! Bo'ldimi? Go'rkini yo'qotib axir biza xabaring yo'qmi hali? Rahmat. Bilmang, go'rkini atlashadigan kitobli odam. Yo'q, go'rki ham bo'ladi. Bizada o'rislardagi oshiqda go'rki bo'lmaydi, qarang'isi bo'ladi. Sira qism mashina uchun. Mana aziz og'aynilarni gapiramiz desak so'z bo'ladi. Bo'ldi endi sartaroshxonada ishlaysanmi, undan keyin tena kiraverasan. Mana o'rtoqlar, men bir gap aytaman, eshitsangiz ham, men shu oxirgi paytda nima bilan shug'ullanyapman? Karate 2 marta yiqildi, Chempion bo'lganman karatedan. Yiqildi chempion. Emas, hozir tarjimonlik bilan shug'ullanyapman. O'zbek so'zlari, o'tiringlar. O'zbek maqollari, o'zbek terminlarini o'zbek tilidan rus tiliga tarjima qilyapman. Bu borada ham ancha-muncha mashqlar qo'yganman. Mana masalan eshitinglar. Pasha tushdi oshma dod aylama. Mayli barcha o'tganish yod aylama. Akangizni ruschaga qilgan перевод i: Муха упала, блюду не кричи, что было то прошло, не кричи. Yomon emas a? Mana shu narsani tarjima qilganim shahrimizda shov-shuv gap bo'lib ketdi. Kim nimani tushunmasa, анонимка xatmi, sevgilisiga yozgan muhabbatnomami, mana bitta yarimtalarni eshitinglar. Mana bitta yarimtalarni eshitinglar. Medved oyiq, лодка qayiq. Расческа taroq, водка aroq. Palka tayoq, naga o'zimizni oyoq. Mana shu narsani tarjima qilgandan keyin uyga ketib aka iltimos, bir kun futbol ko'rib yotuvdim. Bir otaxon kelib qoldi. Buni qarang. Armiyaga borgan bola Irkutskiydan rus qizga uylanib ketdi. Tarjima qilish uchun odam topishmabdi. Men yonimga keldi odam, aka bormasangiz bo'lmaydi. Bordim. 7 ta qiz qizil ko'ylak, meni ham bir qizil ko'ylagim bordi, kiyib boribman, haligilarga qo'shilib ketishimga ozgina qoldi. Aka dedim, mana shu qizlarga o'zbekcha ruscha tarjima qilasiz. Sizdan tuzugini topmadik dedi. Xo'p, men aytdim, bir payt tarjima qilish uchun o'tirdim. Bir ayol, bir og'ayni shunday yugurdidan o'zimizni haligi ajoyib piyolani olib kelib hammani oldiga qo'yapti. Rus qizlar hayron, menga qarab nima deydi piyolani ko'rib. Просить, пожалуйста, как по-вашему, по-нашему называется это, а? Dedi. Девочка, dedim. Это называется узбекский стаканчик, dedi. Haligilar hayron bo'ldi, keyin birozdan keyin Qudaradan kelgan bir homilador ayol bor ekan, raqsga tushib ketdi, raqsga tushib ketdi, raqsga tushib ketdi. Homilador, o'ynash kerak, qarindoshlar to'yi. Haligi qizlar qarab turib, как это называется по-вашему? Homilador ayolni kim biladi ruschasini? Sizlar bilasizlarmi? Bilmaysiz. O'ylanib turdimda, девочка, это называется двухэтажный женщина, dedi. Undan keyin kuyovni bir do'sti bor ekan, o'zimizga o'xshagan davrani boshqarayotgan yigit kuyovni do'stiga so'z berdi. Kuyovni do'stini mo'ylovi bor ekan. Haligi kelinni dugonalar qarab, u вас усики, а? Как это называется, dedi. Mo'ylovni ruschasini topolmadim. Men nihoyat topdim. Shuning uchun men tarjimonman o'rtoqlar. Девочка, это называется волосок под носком. Bir payt qizlar bilan ovora bo'lib o'tirgan ekanmiz. Farg'onadan kelgan bir ashulachi bor ekan, Po'latjon. Qo'liga tarelkani olib ashula boshladi. Onalar bir parcha go'shtlik bir kamol odam qilur. Haligi qizlar menga qarab, как это хорошо поет, а, dedi. Aytib, подождите, моя дорогая, пускай еще раз поет, dedim. Haligi ashulachi yana ashulani boshladi. Onalar bir parcha go'shtli bir kamol odam qilur, so'yasin dedim. Женщине из куска мяса человек kerak dedim. Ko'rdingizmi? Birozdan keyin yosh ashulachi bittasi o'rtaga chiqib ashula boshladi. Men sevaman, sen sevasanmi? Yuragimni esizim. Так хорошо поет, о чем поет? Адамчик dedi. Men odam bilib olgan ekan. Men aytdim, пожалуйста, моя дорогая, у меня антенна плохо работает, пускай еще раз поет dedim. Ashulachi haqiqatan yana bir marta qaytardi. Haligi qiz menga savolim berishga berib qo'yib, mendan ham kelishgan chiroyli noshigina bir yigit bor ekan, shu bilan gap ochib turishib o'tiribdi, qoshini qoqib, o'zini qisib. Shunday turtdimda, девочка, сердце моя чуешь? Я тебя люблю, ты меня любишь, красавица. Desam menga qarab ko'zlarini lo'q qilib nima deydi? Ты что, дурак, что ли? У меня же дома муж и двое дети есть deydi. Rahmat o'rtoqlar. Endi bir gap aytaman, mana bu yerda bir Sharifaxon xola bor ekan. Shuni so'zimdan keyin 1,5 minut estiradi, keyin yana o'yin. 1,5 minut, 1,5 minut. Qani Sharifaxon xola, qayerdasiz? Bormi xola, Sharifa xola? Nerede Sharifa xola? Qani hocam bir Sharifa xola? Aliya xola. O'yi adlarını adashtiribman. Qani Aliya xola? Uzating shuni mikrofonni. Gap xolalarda o'rtoqlar. Qani Aliya xola, shudami? Ina Aliya xola, Sharifa xola, Safargul xola, qani bular? Qaytib mazali gap. Toya gelenleri toya getirgi Xudayım. Gelinle ayak yüzü yaraşkı, ini canına. Xudayım. Gelinle etkeni derek yoğuy, bükkeni bevek yoğuy. Özü menimki kahraman ene oğuy. Ana rahmat, ana rahmat gördünüz mü? Qani bo'ladi o'rtoqlar. Bu yaxshi narsa. Ana undan keyin birinchisi 2-3 dan olsa xudolar ham o'ylanib turadi. 3 qo'chqor, 2 beshik, keling. İstaklaringiz ro'yobga chiqsin. Endi shu farzandi bo'lsin. Farzand o'rtoqlar oilani bog'lovchi ipi, mehr muhabbatning egasi, darrov o'g'li qizi bo'lib ketsa, keling kuyov juda hurmatda.